مساي ترى همشيك مسطرة هخليك لا Endi sizni har kun ana shunday qilib ishdan kutib olaman dadasi. Psixologim aytdi, erni kayfiyati ko'tarilsa, daromadim ko'tariladi dedi. Zo'r qilsan xotin. Faqat borki bitta yangi ko'ylak apram uni eski ko'ylakka tiqilib qolsan-da. Bu gapingiz bilan semirib ketgansa, xomsemiz demoqchimisiz? Hayt sizga shunday talant, shunday go'zal raqs. Hayt siz, men mana shu tangachalarimga ham arzimaysiz. Menga daromadingiz tugul, boshqa narsangiz ham ko'tarilmaydimi? Bir tiysiz menga. Semiz deydi-da. Nima deyapsiz? Ariqsan deyapman. Dadasi qarang. Yo'lda ketyapsiz. Oldingizda bir ozg'an, bir semiz ayol chiqdi. Qaysi birini mindirardingiz? Ha, ozg'in deyotgan bo'lsam, aniq boshim balo qolar. Shu semizini mindiraman-da xotin, ariq nima qilaman? Ha? Sizga ko'chadagi semizlar yoqadi, lekin mana uydagi badbaxt semiz sizga yoqmaydi. O'zi psixologim to'g'ri aytgan ekan. Ash psixologing borki bir kun jiq bitiraman Gulday oilani. Voy dadasi, traktor oldingizmi? Kalla varang bu traktor emas, betonli mishalka bu. Qayerda oldingiz? Gratra kompaniyasini oldim. Gratra kompaniyasiga borsam borki beton mishalka deysanmi, suvlar suv deysanmi, pompa deysanmi, kran deysanmi, xullas pul topar texnikalarni hammasi shartda. Sifatli, arzon to'lov turlarini ham xohlagan turda to'lasa bo'ladi. Endi bu mashincha bilan daromadim ko'tariladi, xotin. Ha, meni arabskiy raqslarim bilan sizni daromadingiz ko'tarilmaydi. O'zi psixologim to'g'ri aytgan ekan. Ering bilan erkakning munosabating erkakka ayrildi degani rost ekan. Bo'ldi, oramiz uzildi, ketdim men. Ona endi 15 yillik yerini gapga quloq solmagan. 15 minutlik psixolog gapga quloq soladi bu. Qanaqa psixolog ekan bu? Tak. Bu munosabatda men kelajak ko'rmayapman. Ana men aytdim sizga, ancha o'ynab beray dedim. Singilcha qarang, jonimga tegib ketdingiz borku, meni yeringizni meni o'rnimga qo'yib ko'ring. Kechirasiz. Erim bilan ajrashganman. Sababi tug'asan deb shart qo'ygan. Aman qomatim buzilishini xohlamayman. Ya qomatingga xotirjamashov, hali yer yo'q. Psixologdan men maslahat oldiribmanmi? Yoki seni o'zining munosabatini tiklanmagan, menikini go'ringdan tiklaysanmi? Tug'asan. Endi tug'asan, tushundingmi? Meni bergan pullarimni tug'ib berasan. Va basharangga qo'shib qomatingni ham buzaman bo'lmasa. Ocham singilcha. Ha?